Bugün kecha davlatimiz rahbari tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkilotining 75-chi sessiyasida to'g'ridan-to'g'ri jonli efir orqali ularning nutqlarini tingladik. Tuman hokimi o'rinbosari sifatida aytadigan bo'lsam, doimiy ravishda xalqimizni ayniqsa fuqarolarimizni haq-huquqlari, ularning erkinliklari, bundan tashqari ijtimoiy sohani rivojlantirish, eng asosiysi birinchi navbatda yoshlarning huquqlari, ularga keng imkoniyat yaratish to'g'risida juda katta fikrlar, takliflar, tashabbuslar bildirganlar. Ma'lumki, kechagi demak bildirgan davlat rahbarimizning tashabbus fikrlaridan, takliflaridan so'ng bu ishlarni yanada kuchaytiramiz. Alohida dastur ishlab chiqilib, rejalar asosida, ayniqsa hozirgi kunda bosqichma-bosqich yo'l xaritalari orqali ana shu dasturlarni amalga oshirish tizimli yo'lga qo'yilgan. Uchtepa tumanida ham ma'lumki, tuman hokimligi tomonidan ana shu yo'nalishlarda yo'l xaritalari tuzilgan holatda yuqorida aytib o'tilgan tizimli ishlar bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Jamiyatni shu kambag'allik va qashshoqlikdan chiqarish o'sha BMTning asosiy mavzu sifatida qaralsin degan takliflari juda ham ma'qul, chunki jamiyatda eng o'sha qashshoq yoki kambag'allik qancha past darajada bo'lsa, u jamiyatda o'sha farovon va boshqa tashkiliy ishlarga ham albatta inson harakat qilaveradi. Eng avvalo mana shu narsaga e'tibor qaratganlari juda ham yaxshi bo'lib deyman. Qolgan mavzular ham albatta muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Eng quvonarli tomoni o'zbek tilidan nutq so'zladilar. Undan tashqari Afg'oniston Respublikasi mana qo'shni chegaradosh bo'lganligi uchun nafaqat bizning masala, bizning O'zbekiston Respublikasiga, balki butun jahon masalasiga solayotgan tahdid to'g'risida so'z yuritdilar. Kecha nutqlarni biz oilamiz bilan ko'rdik va o'zimizga ko'p narsani oldik. Bu yerda har bir nutqlarda gapirilgan gap mahallaga qaratilgan. Bunda biz mana shu xalqimizni, mahallamizni, insonlarni bandlik bo'yicha kambag'allikdan chiqazish, yoshlar bilan ishlash, bu hamma fikrlari mahallaga yo'naltirilgan. Bularni biz o'zimizga dasturlardan keyin reja qilib oldik. Bu yo'nalishdagi ishlarni yana ham jonlantirib berishga harakat qilamiz. O'zbek tilida qilgan ma'ruzalar juda bizni quvontirdi va meni juda to'lqinlantirdi. Shu qatori bizni Sharqiyuzi mahallasidagi fuqarolarni yuzda tabassum bo'ldi. Men o'zim Sharqiyuzi mahallasi raisi erta tongdan bugundan chiqib aylanganimda mahallani aholisini, fuqarolarni yuzda juda tabassumni ko'rdim. Bu qilinayotgan ishlari hammasi xalq uchun, fuqarolar uchun qilinayotgan ishlar deb tushunaman. Har bitta aytgan so'zlarini, ma'ruzalari bo'yicha biz ish tashkil qildik va shu bo'yicha dastur qilib oldik. Shu bo'yicha ishni olib boramiz.